Xavfsiz hudud profilaktik tadbirlari doirasida Samarqand viloyatida reyd tadbirlari olib borilmoqda. Ana shu kabi navbatdagi reyd Pastdarg'om tumanida o'tkazildi. Ushbu davlat tashkilotiga tegishli bo'lgan Trailblazer avtomobil yo'l varaqasini to'ldirmay harakatlanib kelayotganligi aniqlandi. Pastdarg'om tumanida reyd davomida 3470 CA bo'lgan Trailblazer avtomashinasi to'xtatib berilganda yo'l varaqasi yo'qligi aniqlanib, ushbu haydovchiga qonuniy chora ko'rilib, mashina avtomashinasi jarima maydoniga qo'yiladi. Nexia esa tegishli ruxsatnoma olmasdan transport vositasini qayta jihozlaganligi ma'lum bo'ldi. Pastdarg'om tuman Samarqand ko'chasida 30A464WA raund davlat raqami belgili Nexia rusumli avtomashinani to'xtatib ko'zdan kechirish davomida avtomashinaga 2021 yil 21 iyun oyi gaz o'rnatganlar, o'shandan beri 2022 yil mana fevral oyigacha ruxsat olmasdan harakatlanib yurganlarga aniqlandi. Ushbu haydovchiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Hozirda haydovchilar orasida ananaga aylangan bir holat bor. Ayrim haydovchilar avtomobil chiroqlariga kunning qorong'u vaqtida ko'zni qamashtiradigan yaltiruvchi mayoqchalar o'rnatib olgan. Ana shunday mashina egalariga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Pastdarg'om tumani Samarqand ko'chasida 30W124TA davlat raqami belgili avtomashina to'xtatib ko'zdan kechirilganda avtomashina old chiroqlariga tusi o'zgartirilgan yaltalt etuvchi chiroqlar o'rnatib harakatlanganligi aniqlandi. Ushbu haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina vaqtinchalik jarima maydoniga keltirib qo'yildi. Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Samarqand ko'chasiga 30Z235CA davlat raqam belgili avtomashina to'xtatib ko'zdan kechirilganda avtomashina old chiroqlariga yalt-yalt etuvchi chiroq o'rnatib harakatlanganlari aniqlandi. Ushbu avtomashina haydovchisiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, jarima maydoniga keltirib qo'yildi. Bundan kimdir o'ziga xulosa chiqarsa, yana kimdir parvo ham qilmaydi. Yo'l harakati qoidalarini buzmay transport vositasini boshqarayotgan madaniyatli haydovchilarga e'tiroz yo'q. Hurmatli harakat ishtirokchilari qoidalarga har vaqt to'liq amal qiling.